Oxford modelimizda chiqdi. Yangi, mana, yangicha matodan qildik. Xudo xohlasa, sifatli mato. Английский model. Английский dizaynda qilingan. Xudo xohlasa, mana, chesterli qilib, mana, необычный, chiroyli chiroyli did bilan tortilib, hammasi chiroyli qilinadi, xudo xohlasa. Mana, materiallarga kelsak, materiallar zo'r. Турецкий materiallar, yumshoq, yaxshi materiallardan qilingan, xudo xohlasa. Mana, qo'llarni ham chester qilib berganmiz. Razmeri 280 ga 240 razmer chiqadi. Bir yoq tomon sandiq, bir yoq tomon delfin chiqadi. Delfin chiqqanda 2 metrga 140 yotadigan joy bo'ladi. Bu yoq tomon sandiq. Xohlasa, bu tomonni bu yoqqa qo'yib, bu yog'ini bu yoqqa qo'ysa bo'ladi. Almashadi joyi. Almashtirib qo'ysa bo'ladi. Chiroyli, необычный chiqdi. Mana, sifatlarini ko'rsanglar, materiallari zo'r materiallardan qildik. Materialni xohlagan rangdan qilib beramiz. Заказ bo'yicha ranglari bor. Har xil ranglari. Materialga qarab, ranglariga qarab заказ ga ham qilib beramiz, xudo xohlasa. Kelinglar, mana.